Keling o'rtoq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Ishlayapsizmi aka? Keling, xizmat. Qanaqa razmerlik kerak bo'ldi? Menga aka bitta razmer hech ham topa olmayapman. Bormagan joyim qolmadi. Necha ekan u razmeri? 320 ga 520 bo'lishi kerak-da aka, razmer. Xo'p, uni Pritik yopilishi kerak u. to'liq holda yopilishi uchun qarang, ozgina sizga ubitkasi bo'ladi. Ubitka deganimiz ozgina mana chetidan ozgina olib, biz yana zavodga tikib beramiz. Mana shunaqa nostandart joylarga mo'ljallangan metrajli bo'ladi. 320 lik joyingizga endi mana masalan mana shunaqa 3,5 metrlik metrajlarimizdan kesib to'liq holatda yopib borsa bo'ladi. Metrajlarimizni ham hozirgi paytda endi metrajsiz ko'pchilik yupqa sifatlarni tushunishadi. Oddiyroq paloslar emas. Mana hozir hamma kachesida gilamma necha xil sifati bo'lsa, o'sha sifatlarning hammasida metrajlari ham chiqadi. Xoling qalinroq, xoling yupqaroq, xoling mana bunaqa viskoza sifatlar bor yonib turadigan. Qaysi kachesini tanlasangiz, o'sha sifatdan siz aytayotgan razmerni chiqarib beramiz. Mana bu yoq tomonda mana har xil variantlarimiz bor. Kabralarning o'zini 90-100 dan oshiq xili bor. Xohlagan vibrizda qilib beramiz. Va hammasi 3,5 metrlik-da. 3,5 metrli metrajli bo'ladi. Mana o'sha siz aytayotgan razmeringizga moslab turib, kesib, chetlarini hammasini zavodga avil qilib beramiz. Xuddi o'sha sizni xonangizga zakazga chiqqan narsadek bo'ladi. Xoling svetli, xoling to'mliroq. Bu o'zi qanaqa joyga tashalyapti bu? Zalga edi-da aka. Zalga bo'lsa, endi yana ham aboylaringiz svetlimi, to'qmi, qanaqa rangda? Aboylaringiz agar to'qroq bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa svetli narsalarni tashlasangiz, uyni ham ochadi. Agar yo'q, o'zi aboylarim o'zi ham to'mliroq desangiz, unda o'zingiz interyeringizga moslab turib, xohlagan rangingizdan qilib beraveramiz. Agarda kalidor, kuxnalarim bilan birga bir xilda qilib yubormoqchiman, zalli ham desangiz, u ham yana ham chiroyli turadi. Yo, alohida mehmonxona alohida, bu yoqni alohida rang qilaman desangiz ham, unaqa variantimizdan qilib beramiz. Mana shu ko'rayotgan kavralaringizni har bittasini 80 sm dan 4 metrgacha bo'lgan metrajlari bor. Demoqchi bo'lganim, kalidorlaringizga moslab ham, endi 80 mi, 1 metrmi, hamma sifatda o'sha metrajlari bilan birga qilib beraveramiz. Xoling bu yarkiroqlari, xoling mana bu yoqda to'mliroqlari, bu sifatlar mana bu yoqdan qarasangiz to'mliroq ko'rinadi, u yoqdan qarasangiz yaltirab ko'rinib turadi. Uyi ham ana keng ko'rsatadigan, hozirgi paytimda kirganingizda ham ana odam bahridilni ochadigan sifatlar yaxshi kachesida bo'ladi. Bular qalin, yaxshi zich to'qimlariniki mana bu yoq tomondagilar. Endi o'rta darajada plotniy yaxshi sifatlarini solaman desangiz, mana bular hozirgi paytda zichligi ham ana ko'ryapsizmi, bularning o'zi plotniysini ham zo'r ekan. Eng yaxshi to'qimi, eng plotniy kachesida bo'ladi chiqadi. Aka, hozir men endi o'sha o'zimga kerak bo'lgan shu 320 ga 520 bo'lgan razmerni tayyorni hech qayerdan topa olmayman. Yo'q, bu razmer o'zi zavodda o'zida chiqmaydi. Endi 3 metrlik chiqadi, yo'q 3,5 metrlik chiqadi. Tayyor gilamlar agarda endi polish chiroyli bo'lganda, masalan, ozgina ko'rinib turgani bilinmas edi, 3 ga 5 lik tayyor gilam qilib berardim. Bu masalan buni kesib tikkandan ko'ra menga ham ish kamroq bo'lardi. Endi sizni xoningizni hozir to'liq yopishim uchun asosan mana shu metrajli narsalardan kesib chiqariladi bu razmer. Keyin aka, bir xilani ko'pchilikda fikr bor-da, misol uchun metrajli bo'lsa sifati pastroq bo'ladi. Hozir men sizga boshida aytib o'tganim sababiki, mana o'sha ko'pchilik menga ham beradi. Kavralan deganimizda, ana bizda oddiy tushuncha, ana oddiy paloslar boshqa tushuniladi. Kvadrat 20 ming, 30 minglik mana shunaqa narsalar tushuniladi. U kavralarlar hozirgi paytda mana 20 ming, 30 mingdan mana shu mana 50 xil gilam ko'rayotgan bo'lsangiz, shu 50 xil gilamni hammasini o'zini metrajlilari bor. Sifat bir xil. Tortib. Nimaiki hozirgi ko'p uylarimizda mana bu domlar solinayotgan joylar hammasi nostandart razmerlarda chiqyapti-da. Shuning hisobiga biz mana tayyor gilamdan tashqari bu metrajlarni ham hamma sifatda chiqaramiz. Kachesasiga qarab, sifati, rangi hammasini klient tanlab bersa bo'ldi. Shunisini biz bu yog'ini bitkazib beramiz, olib borib. Aka, buni hozir olinadigan bo'lsa, joyiga olib borib, kesib, joyda tushiriladimi? Agar joyingiz nostandart ekan, endi 100% bilamiz, hozirgi uylarda, domlarda hammasida ozgina alkoslari bo'ladi. Razmerlari bo'yicha sizni ko'ngilingizga qolib qilib tushirish uchun buni o'zini ustalari bor, ustalarini yuboramiz, uyingizga olib borib, o'sha yerga solib, hammasini o'sha yerda o'zida bichib, tikish xizmatlari bor. U dastlabki Toshkent shahari ichida bo'lsa, bepulga qilib beramiz. Endi viloyatlar boshqa joylarga, masalan, pitakacha qilib beramiz. Uy o'ziga olib borib kesish xizmatlari ham ustalari bor, uyga borib kesib, hammasini joy-joyida solib berishadi. O'shanda hech qanaqangi atkosli joylari ham bilinmaydi, uyi ochuv joyi ham qolmaydi. O'shani aytayotgandim, yo'q, joyida solinsa baribir yaxshi chiqadimi deb aytgandim-da. O'shanda ochuv joylari ham qolmaydi-da, hech qanaqasiga. Hamma yog'i to'liq holatda yopiladi. Aka, endi bularni narxlarini ayting endi. Aka, necha puldan boshlanadi, necha pulgacha? Narxlariga keladigan bo'lsa, eng arzoni kvadrat metri bizda 60 ming so'mdan boshlanadi, eng qimmatiniga 350 minggacha boradi. 350 minggacha boradi. Ikkaga masalan, endi buni ham hammasi sifatiga qarab narxlari rol o'ynaveradi. Ozgina ipida, seriosida, zichligiga qarab turib narxlari chiqadi. Ikkaga yana bitta narsa, masalan, ko'pchilik bizga beradigan savoli, skidka bormi sizlarda deydi. U bizda skidka berilmaydi. Skidka narxida sotiladi o'zi. Gilamlar hammasi skidka narxida sotiladi. Zavoddan birinchi qo'l kelamiz. Biz o'shaning uchun narxlari hammasi kachesasiga qarab belgilanadi.
Lekin 60 mingdan boshlansa yaxshi ekan narx-navolar, aka. 60 ming so'mdan 300 ming so'mgacha bo'ladi. O'zingiz qaysi katifadan tanlasangiz o'shandan qilib beramiz. Endi uyga solaman, yaxshirog'i desangiz, mana qalin katifta oladingizmi yoki yangi imkoniyatga qarab o'rtacharog'ini qilib ber desangiz ham bizga raziyasi yo'q. Tanlov o'zingizning qo'lingizda. Sifati zo'r ekan lekin. Endi imkon qadarida gilamlarda qanchani yaxshiroq sifatidan solsangiz ko'p yil xizmat qiladi. Ertaga pilisos qilganda ham buni yuvib tozalashlar tomondan ham muammo bo'lmaydi. O'shaning uchun mana bunaqa oq ranglarda ham chiqarishning sababiki, bemalol bilan oddiy vanishda tozalasangiz ham joyida ketkazadi. Ha. Stereosi yaxshi bo'lgani uchun qo'rqmasdan o'sha svetli narsalarda, ranglarda chiqaradi bularni. Aka, keyin bizning anaqada Qorasut tomonida uyimiz bor edi. O'sha yerga solmoqchi edik buni. Hozir sizlarning do'koningiz shu Yunusobod sabzavot arkani yonida. Masofa endi ozgina uzoqroq-ku. Shu joyga ham olib borib solib beraverasizlarmi buni? Solib beramiz, qilib beramiz. Bu atroflar hammasi Toshkent shahri bo'ylab dastavkalarimiz bepul, o'zimizning mashinalar bor, olib borib homli mashinada hammasini solib qilib berishadi bolalar. Ko'ngilgidek qilib. Endi Toshkent shahridan chetroqlarga Pitakacha dastavka qilib beramiz. Bu yog'iga taksilar yetkazib beradi. Keling bo'lmasa aka, men do'mga tushadigan bitta razmer qaraylik endi. Bo'ldi, masalan, sizga qanaqaroq ranglar yoqadi o'zingizga, masalan, qanaqarog'ini xohlaysiz? Svetliroq bo'lsa deb aytdim-da.